Havo yetishmayapti. Bu xonada havo bor, lekin men nafas ololmayapman. U yana orqamda turibdi. Qaramayman. Agar qarasam, o'sha nursiz xira ko'zlarni ko'raman. O'sha ko'zlar meni yechintirib tashlayotgandek tuyuladi. Qadam tovushlarsiz. U doim shunday keladi. Faqat badbo'y hidini sezaman. Tamaki va ter hidi aralashgan bu hid burnimga urilganda ko'nglim aynidi. Hozir u juda yaqin. Yana o'sha holat. Dahal qo'llari bilagimga tegib tegmasdan chochib ketaman. Bu shunchaki teginish emas. Bu sinov. U mening chegaramni tekshiryapti. Qancha chiday olaman? Baqirib yuborgim keladi. Lekin men baqirmayman. Tishlarimni bir-biriga bosib, jahim sinib ketgudek qisaman. Chunki men gunohkorman. Men iflosman. Hayolim yana 60 ga, o'sha begona xonadonga, oyimning mehmoni bilan bo'lgan kunlarga ketadi. O'shanda ham xuddi shunday jimlik edi. Oyim bozorga ketgandi. U esa oyimning sevgilisi meni tizzasiga o'tkazib sochlarimni silagandi. Uning qo'llari yumshoq edi, lekin niyati qora edi. Men qarshilik qilmagandim. Qo'rquvdanmi yoki o'sha paytda o'zimni kattalardek his qilishni xohlaganimdanmi? Uning o'pichlari oyimning lablaridagi pomada ta'mini eslatardi. Men oyimning o'rnini egallagandim. O'sha xiyonat, o'sha jirkanch sir meni ich-ichimdan kemirib keladi. Hozir bu odam, erimning otasi, xuddi o'sha eski gunohimning soyasi kabi meni ta'qib qilyapti. Uning barmog'i bilagimdan yuqoriga, tirsagim tomon sirg'alib o'tdi. Badanim muzlab qoldi, lekin ichimda olov yonardi. Nafrat olovi. U ataylab shunday qiladi. Go'yo tasodifan tekkandek, go'yo shunchaki yonimdan o'tayotgandek. Lekin tasodif bu qadar uzoq davom etmaydi. U qizim dedi past ovozda. Ovozida otalik mehri yo'q edi. Charchamadingmi? Bu savol emas. Bu taklif. Bu tahdid. Men javob bermadim. Ishimni davom ettirishga harakat qildim, lekin barmoqlarim menga bo'ysunmasdi. Uning qo'li endi yelkamga yaqinlashdi, u quchoqlamoqchi edi. Uning tanasi menga suyanib turardi. Bu yaqinlikdan ko'nglim aynirdi. Erim qayerda? U har doim kerak paytda yo'q bo'ladi. Yoki kor bo'lishni xohlaydi. Balki u ham biladi. Balki butun dunyo meni tomosha qilib ustimdan kulayotgandir. Mana onasining oynashiga kelin bo'lgan qiz endi qaynotasining o'yinchoqiga aylanmoqda deb pichirlashayotgandir. Qaynotamning qo'li belimga tushdi. Bu tasodif emas. Uning barmoqlari badanimga botib ketyapti. Men esa haykaldek qotib qolganman. Qochishim kerak. Lekin oyoqlarim yerga yopishib qolgan. Bu uy, bu muhit meni yutib yuborgan. Qo'rqma deb pichirladi u quloqimga. Uning lablari quloqimning yumshoq qismiga tegib ketdi. Bu teginishdan butun tanamni titroq bosdi. Qaynotamning ikkinchi qo'li ko'tarildi. U endi meni to'liq quchoqlamoqchi. Men uning yuragini tez urishini eshityapman. U hayajonlanyapti. Bu uni zavqlantiryapti. Mening jimligim, mening qotib qolganim unga ruxsatdek tuyulyapti. Birdan o'girildim. U kutmagandi. Ko'zlarimiz to'qnashdi. Uning ko'zlarida qo'rquv yo'q, faqat shahvat va o'ziga ishonch bor. U meni hech kimga aytolmasligimni biladi. Kimga aytaman? Erimgami? U otasiga ishonadi. Ular meni ayblashadi. O'zi quyruq likillatgandir, deyishadi. Axir mening 60im bor. Oyisining oynashi bilan bo'lgan qizdan nima kutish mumkin? Nima qilyapsiz dedim, lekin ovozim o'zimga ham eshitilmadi. Bu shunchaki og'iz qimirlashi edi. U jilmaydi. Bu tabassum emas, bu yirtqichning tishlarini ko'rsatishi edi. Hech narsa, dedi u qo'lini belimdan olmasdan. Barmoqlari yana harakatga tushdi, endi biroz pastroqqa siljidi. Shunchaki charchaganingni bildim. U yolg'on gapiryapti. U biladi.
U mening qaltirayotganimni, ichimdagi baqiriqni his qilyapti. Va bu unga yoqyapti. Qaynotamning yuzi yaqinlashdi. U o'pmoqchi. Xuddi o'shanda yoshligimda bo'lganidek. Vaqt tushunchasi yo'qoldi. Men hozir ham o'sha yosh qizchaman, lekin endi bu iflosni asirasiman. Ikkala holatda ham men qurbonman. Qaynotamning lablari yuzimga tegdi. Sovuq va o'ta jirkanch. Men qimirlamasdim. Men o'likman. Tiriklar bunday azobga chiday olmaydi. Faqat o'liklargina indamay tura oladilar. U meni mahkam quchoqladi. Suyaklarim qisirlab ketdi. U endi qoyib yubormaydi. Uning nafasi mening nafasimga aralashib ketardi. Biz bitta iflos vujudga aylanib ketgandik. Yordam yo'q. Hech kim kelmaydi. Chunki men o'zim shu yo'lni tanlaganman. O'sha ilk bor oyimning sevgilisiga jilmayib qo'ygan kunimdayoq men o'z taqdirimga imzo chekkanman. Bu odam esa o'sha gunohimning aks sadosi. U quloqimga nimanidir pichirlardi. Sozlarni tushunmadim, faqat tovushni eshitardim. Men ko'zlarimni ochmayman. Ochsam haqiqatni ko'raman. Haqiqat esa shuki, men bu jirkanch quchoqdan qochishni xohlamayapman. Chunki men balchiqqa botib bo'lganman.